demak 1800 yil faol tadbirkorlik va innovatsion rivojlanish yili munosabati bilan qabul qilingan davlat dasturida ayni paytda davlat dasturiga kiritilgan juda ko'p narsa qog'ozda qolib ketdi degan qarash ham bor, fikrlar ham bor. Xususan o'sha juda ko'p bahslarga sabab bo'lgan Toshkent propiskasi masalasi 2018 yil yanvarda davlat dasturi qabul qilingan paytda propiska bilan bog'liq barcha cheklovlar ishga qabul qilish, yashashda, demak harakatlanishda barcha cheklovlar olib tashlanadi degan gap bor edi va unga aniq muddat belgilangan edi. Adashmasam 20 mart qilib belgilangan edi. Lekin bu o'z-o'zidan demak amalga oshmadi. Hech kim bunga bir rasmiy izoh bergani yo'q. Nega masalan, nega Toshkent propiskasini cheklovlarni bekor qilish mumkin emas? Albatta, poytaxt Toshkent shahri bo'lgandan keyin unga intiluvchilar juda ko'p. Bu yerda avvalo o'sha Toshkent shahrining infrastrukturasi, masalan, bog'chalar, maktablar o'sha sig'imni yaratish kerak. Shuning uchun ma'lum bir vaqt talab qiladigan narsa o'sha masalan, fuqarolarimiz ko'p Toshkentga kelgandan keyin o'sha yerda maktablardagi sig'imi yetarlimi yoki bog'chani sig'imi yetarlimi? Bularni hammasini hisobga olgan holda ta'minlash kerak. Chunki fuqarolarimizni o'sha ta'limga bo'lgan huquqini yoki boshqa meditsina yoki boshqa yo'nalishlarda huquqlarini ta'minlash uchun sharoit yaratish kerak. Ma'lum bir vaqt talab qiladi albatta. Shuning uchun bu masala kun tartibidan to'liq olib tashlanmagan. Bu bo'yicha tegishli loyihalar ishlab chiqilyapti. Yaqin kunlarda menimcha bu masala o'z yechimini topgandan keyin bu sohada o'zgarish bo'ladi. Propiskani yengillashtirilish ehtimoli bor. Bor. Facebook ijtimoiy tarmoq bloklanib to'silib qoldi O'zbekistonda. O'zbektelekom bunga aloqamiz yo'q dedi. Bundan avvalroq demak o'sha Facebookda faol bo'lgan blogerlarni hibsga olinishi. Bularni hammasi mamlakat ichkarisida ham tashqarisida ham shu islohotlar orqaga ketmayaptimi, qaytadan orqaga qaytish bo'lmayaptimi degan xavotirlarni, savollarni uyg'otdi. Sizni o'zingiz, masalan, bu yerdagi jamoatchilikni, mana bu yerdagi jamoatchilik vakillaridan uchrashdingiz. Bu O'zbekiston ichkarisidagi, O'zbekiston o'zidagi jamoatchilikni yoki ijtimoiy tarmoqlarda xavotir sarf qilayotgan jamoatchilikni, demak, islohotlar orqaga qaytmasligiga qanday qilib ishontirgan bo'lardingiz? Nima degan bo'lardingiz? Avvalo, islohotlar o'zbek xalqi uchun kerak. Chunki xalqimiz yanada davlatimiz rivojlanishi uchun bu islohotlar zarur islohot. Jumladan mana shu ijtimoiy tarmoqlardagi faollik ham o'sha islohotlarga ta'sir qiladigan omil. Chunki biz aytib o'tdik, mana ijtimoiy tarmoqda fikr bildirayotgan insonlarimizni o'sha fikrini hisobga olish. Davlat bu xalqqa xizmat qilish kerak. Demak, xalqni boshqarishda albatta o'sha fuqarolarni fikri asosiy hisoblanishi kerak. Shu nuqtai nazardan O'zbekistonda bu masala hech qanday orqaga qaytish niyati yo'q. Ya'ni fikrni bo'g'ish yo'q. Unaqa niyat yo'q O'zbekistonda. Unda niyat yo'q. Balkim men endi aniq ma'lumotga ega emasman, balkim bu texnik sabab bo'lgan bo'lishi mumkin, balki chunki texnik jihatdan shu internetni rivojlantirish bo'yicha bilasiz, mana prezident bir necha marta yig'ilish o'tkazdi. Bu masala bo'yicha tegishli davlat organlariga topshiriq berdi. O'sha suskashlik emas, buni yanada tezlashtirish bo'yicha. Albatta bu ma'lum bir texnik sabablar bilan bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin kelajakdagi maqsad bu masalada faqat oldinga borish, bu islohotlar hech orqaga qaytish bo'lmaydi.